Uchburchakli prizmaga taalluqli bo'lgan test A, B, C, A1, B1, C1 to'g'ri prizmaning asosiy to'g'ri burchakli uchburchak bo'lib, uning B burchagi 90 gradusga teng. Prizmaning B, B1 qirrasidan A, A1, C1, C yon yog'iga B, B1, D1, D tekislik o'tkazilgan va bu tekislik o'sha A, A1, C1, C yon yog'iga perpendikulyar hisoblanadi. A1 10 ga teng, A deyimiz 27, C deyimiz 12 ga teng bo'lsa, hosil bo'lgan kesimning yuzini toping. Endi test yechishga o'tamiz. Geometriyada to'g'ri chizilgan chizma 50% yechim hisoblanadi. Mana bu yerda A, B, C, A1, B1, C1 to'g'ri prizma berilgan. To'g'ri prizmaning A1 qirrasi 10 ga teng deyilgan, bu balandlikka teng. Ya'ni to'g'ri prizmaning asosiy to'g'ri burchakli uchburchak deyilgan. Mana B burchagi 90 gradus bo'lgan. B1 dan o'sha qirradan B1, D1, D tekislik o'tkazilgan. Bu tekislik o'sha A1, C1, C ya'ni yon yog'iga perpendikulyar deyilgan. Bizada shu kesimni toping deyilgan. Ya'ni B1, D1, D kesimning yuzini toping deyilgan. Va bunda aytilgan A deyimiz 27, D deyimiz 12 deyilgan. Endi mana bu uchburchakni alohida ajratib olsak, mana to'g'ri burchakli uchburchak. Bu hozir balandlik tushirilgan, to'g'ri burchak uchidan gipotenuzaga balandlik tushirilgan bo'lyapti. Balandlik ajratgan kesmalar hisoblanadi. Bu yerda berilgan hisoblanadi, 12 bilan 27 berilgan. Endi uchburchakka o'sha gipotenuzaga tushirilgan balandligini topish uchun balandlik ajratgan kesmalarni ko'paytirib ildizdan chiqarishimiz kerak. Ya'ni bizda formula bor edi, ildizda AC ko'paytirib BC'miz HC'ga teng degan. Ya'ni bundan H uchburchakni topsak, uchburchakka to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzaga tushirilgan balandligini katetlarning gipotenuzdagi proyeksiyalari ko'paytmasiga teng edi. Ya'ni ildizda 27 ko'paytirib 12. Bu ham teng bo'ladi. Endi 27 ni 9 ko'paytirib 3 qilib olaylik. Buni 3 ko'paytirib 4 qilib yozib olganimda teng bo'ladi. 3 ko'paytirib 2. 6 18 chiqadi. Ya'ni uchburchagi balandligi 18 ekan. Bu 18 ga teng, bu to'g'ri to'rtburchak bo'lib turibdi hozir. Bir tomoni 18 ga teng, bir tomoni 10 ga teng. Ya'ni bunday holatda turibdi mana. Bu 10, bu 18. Sal men kichkina qilib chizdim bu tomon. Uzun bo'lishi kerak o'zi bu. Bundoq 18 bundoq chizay. Mana shu to'g'ri to'rtburchak turibdi. B, B1, C1, C. Mana shuni yuzini topishimiz kerak. 18 10 ko'paytirsak S teng bo'ladi, 180 bo'ladi. Berilgan testimiz javobi 180. Berilgan testimiz javobi A. Bu test professional ikkinchi qismida olindi.